Mana bu jangchiga qarang, uni yoshi 18 da va uni o'zbek Justin Gage desa ham bo'ladi. Tanishing, Umurzoq Ergashev. U Mangu Ligasining 4-turnirida o'zini jangi bilan barcha MMA muxlislarini hayratga soldi. 4-0 rekordiga ega, mag'lubiyat nimaligini bilmay kelayotgan o'zbek jangchisiga raqib sifatida 4-2 rekordi bilan kelayotgan Qirg'iziston vakili Uran Rayimjanov raqiblik qildi. Jang boshlandi va birinchi bo'lib qirg'izistonlik jangchi zarbalar bera boshladi. Raqibni bazasi kurash bo'lgani uchun payt poylab Umurzoqning zarba berishi bilan oyog'ini ushlab kurashga olib o'tdi va deyarli birinchi raundda oxirigacha bosim ostida ushladi. Orada o'zi yerdan ko'tarib oktagon bo'ylab sayr qilib yana yerga urardi. Birinchi raundda so'ngida o'zbek jangchisi stokaga chiqishga muvaffaq bo'ldi va darhol hujum boshladi va deyarli barcha urgan zarbalari, super panchlari nishonga aniq tegardi. Ikkinchi raundda boshida yana Qirg'iziston vakili jangni parterga olib o'tdi va ikkinchi raund so'ngida Umurzoq Ergashev chiqib oldi va charchaganiga qaramay bor kuchini berib ajoyib saltolar bilan shou ko'rsatib hujum boshladi va mana bu boshqa berilgan aylanma zarbadan so'ng zal portladi. 3-hal qiluvchi raundda Qirg'iziston vakilini kurashi to'liqib qolgan ko'rinib turardi. Hamyurtimiz esa kurashdan qochish maqsadida uzoqdan aniq zarbalar berib, masofani ushlab jang boshladi, ammo baribir raqib kurashga olib o'tdi. Parterda aktivlik kam bo'lgani sabab referi ularni stokaga turg'izdi. Mana bu vaziyatda holdan toliqqan qirg'iz jangchisi simulyatsiya ishlatishga urindi, ammo zarba unga tegmagani ma'lum bo'lgach, jang yana davom ettirildi. O'zbek jangchisi o'zini ajoyib zarbalari bilan muxlislarni hayratga solishni davom ettirdi va hakamlarning yagdil qarori bilan Umurzoq Ergashev g'alaba qozondi.